Nukusda bir qiz o'zini kanalga tashlab cho'ktirmoqchi bo'ldi. Hech kim sovuq suvga tusha olmay turgan vaqtda bir yigit suvga o'zini tashlab qizni qutqarib qolgan. Ya, rayonga qaytatin bo'lmaydi. Suv asay, yo'q, basing bo'lsin. Apsi bana xodimlar. Qoyil qolmasdan iloj yo'q. Videoni tarqataylik. Qachon bizda ham shunaqa o'zaro hurmat paydo bo'ladi? Oho, mashalloh. Alloh rozi bo'lsin, rahmat deb qo'ydim. Arzingiz, marakat qilib qo'ying. Ya, bo'ldi. Qoyili. AQShning Afg'onistondagi aviabazasiga raketa hujumi uyushtirildi. AQShning Afg'onistondagi yirik aviabazasi Bagram aerodromiga 19 dekabr kuni erta tongda 4 raketa kelib urilgan. Ammo hozircha rasmiylar hodisa oqibatida yuzaga kelgan talafotlar haqida batafsil ma'lumot bermagan. Raketalar markaziy Parvan viloyati Bagram tumanidagi Qalandarxil qishlog'idan otilgan. Parvan viloyatining Qalandarxil hududidan raketalar Bagram aerodromiga qarata otilgan deydi Parvan gubernatorining matbuot kotibi. Bagram tumani hokimi Abdul Shakur Qudosning aytishicha, hodisa 19 dekabr kuni ertalab soat 6:30 lar atrofida sodir bo'lgan. Uning so'zlariga ko'ra, 10 ta BM-12 raketasi Qalandarxil hududidagi kichik yuk mashinasiga joylashtirilgan. Hokimning qo'shimcha qilishicha, raketalarning 4tasi otilgani, yana 6tasi politsiya tomonidan to'xtatilgan. Xabarga ko'ra, rasmiylarda raketa hujumi oqibatida bazaga yetkazilgan zarar haqida batafsil ma'lumot yo'q. Tog'li Qorabog'da rossiyalik sapyor halok bo'ldi. Tog'li Qorabog'da joylashgan Shusha shahridagi yo'llarni minalardan tozalash vaqtida rossiyalik sapyor halok bo'ldi. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligiga tayangan holda ma'lum qilishdi. Portlovchi qurilma portlab ketgan. Portlash oqibatida xalqaro minalarga qarshi kurash markazining minalardan tozalash guruhining ofitseri og'ir tan jarohati olgan. Harbiy xizmatchiga zudlik bilan tibbiy yordam ko'rsatilgan. Ofitserni gospitalga olib borish jarayonida u olingan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Eslatib o'tamiz, Rossiya ishtirokidagi muzokaralar natijasiga ko'ra nizo tomonlari o't ochishni to'xtatishga qaror qildi. 10 noyabrga o'tar kechasi Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Ozarbayjon va Rossiya prezidentlari Ilhom Aliyev va Vladimir Putin bilan Tog'li Qorabog'da o't ochishni va jangovar harakatlarni to'xtatish to'g'risida kelishuv imzoladi. Sulh shartlari Kelbajar, Agdam, Lachin tumanlari va Gazax tumanida Armaniston tomoni egallab turgan hududlar Ozarbayjon nazorati ostiga berilishini nazarda tutadi. Bahsli hududga 2000 ga yaqin Rossiya tinchlikparvarlari kiritiladi. Ular o't ochishni to'xtatish rejimiga rioya qilinishini nazorat qiladi. Shuningdek, tomonlar asirlar marhumlarning jasadlarini ayirboshlashni boshlaydi va mintaqada transport qatnovini qayta tiklaydi. Avvalroq Armaniston mudofaa vazirligi Ozarbayjon qurolli kuchlari Tog'li Qorabog'ga hujum boshlaganini e'lon qilgan. O'rtoq To'qayev: Olmaota shahrini Rossiyaga qaytaring. Qozog'istonlik siyosatdonlar rus deputatlarining da'volaridan juda darg'azab. So'nggi hafta mobaynida Rossiya hamda Qozog'iston o'rtasidagi siyosiy munosabatlar xiyla taranglashdi. Bunga esa rus deputatlarining katta og'alik ruhidagi da'voyu iddaolari sabab bo'ldi. Joriy yil 10 dekabr kuni Rossiya Davlat Dumasining Ilm-fan va ta'lim qo'mitasi raisi Vyacheslav Nikonov birinchi telekanalning Balshaya igra dasturida Qozog'iston degan davlat mavjud bo'lmagan deya bayonot berdi. Qozog'iston hududi Rossiya hamda Sovet Ittifoqi tomonidan berilgan katta sovg'adir degan u. Keskin hududiy da'vo parlamentning qo'mita raisi emas, kichikroq rutbadagi a'zosi tomonidan aytilganda ehtimol ha endi bir deputatning almoy-jalmoy fikrida deyish mumkin edi. Ushbu fikr davlat telekanali dasturida yangragani, boz ustiga Nikonov iqtidordagi Yediniy Rossiya partiyasi a'zosi ekani vajidan bu da'vo Qozog'iston siyosiy doiralarida katta xavotir ila qarshi olindi.
Qozog'iston tashqi ishlar vazirligi zudlik bilan Rossiyaning muvaqqat ishlar vakili Aleksandr Komarovni chaqirib, diplomatning qo'liga norozilik notasini tutqazdi. Rossiyalik ayrim siyosatchilarning Qozog'istonga nisbatan provokatsion hamlalari davlatlarimiz o'rtasidagi ittifoqchilik munosabatlariga jiddiy zarar keltiradi. Qozog'iston tashqi ishlar vazirligi Rossiyani bunday fikrlarga nisbatan munosib baho berish hamda kelgusida Rossiya Federatsiyasi davlat arboblari tomonidan bu kabi bayonotlarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha chora-tadbirlar ko'rishga chaqiradi, deyiladi Tashqi ishlar vazirligi norozilik maktubida. Taomilga ko'ra, Tashqi siyosat mahkamasining norozilik notasiga maktubni qabul qilib olgan davlat Tashqi ishlar vazirligi javob bermog'i lozim. Ammo rasmiy Nursultonning norozilik maktubiga Rossiya Tashqi ishlar vazirligi emas, Dumaning boshqa bir deputati, Yediniy Rossiya partiyasi a'zosi Yevgeniy Fyodorov javob qaytardi. Deputat Fyodorov hamkasbi Nikonovning fikrini qo'llab-quvvatlagan holda Qozog'iston Sovet ittifoqiga tegishli hududlarga noqonuniy ravishda egalik qilayotganini da'vo qilgan. O'rtoq Nazarboyev To'qayev Tashqi ishlar vazirligi Verniy Olmaota shahri hududini qaytaring deb talab qiladi u. Bahsga almoy-jalmoy bayonotlar bilan tilga tushgan Liberal Demokratik partiya yetakchisi Vladimir Jirinovskiy qo'shiladi-yu, tutab turgan olovga moy sepgandek bo'ldi. Asli Olmaota shahrida tug'ilgan 74 yoshli siyosatchi qozoq qabilalarni ko'chmanchi tarzda hayot kechirganini yodga oladi. Mojarolardan bir hafta o'tib, Kreml bu borada rasmiy munosabat bildirdi. Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov Rossiyada mamlakatning tashqi siyosatini prezident belgilashini ta'kidlagan. Shubha gumonlar o'z tasdig'ini topmadi. Abdukarim Mirzayev ishi bo'yicha xabar berildi. Avvalroq taniqli jurnalist Turkiyaning Kastamonu universiteti kommunikatsiyalar fakulteti jurnalistika bo'limi magistranti Abdukarim Mirzayev joriy yilning 11-dekabr kuni turk politsiyasi tomonidan qo'lga olingani haqida xabar qilingan edi. Jurnalistning Instagram'dagi rasmiy sahifasida bo'layotgan voqealar bo'yicha murojaat paydo bo'ldi. Murojaat Abdukarim Mirzayevning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari administratori tomonidan yozilgan. Unda qayd etilishicha, jurnalistga nisbatan ilgari surilgan barcha shubha gumonlar o'z tasdig'ini topmagan, biroq deportatsiya qilish to'g'risidagi qaror qabul qilingan. Ustozimiz Abdukarim Mirzayevning Turkiya politsiyasi tomonidan ushlangani haqidagi xabar topgan bo'lsangiz kerak. Siz bu bir tushunmovchilik, tez orada ustozimizning aybsizligi aniqlanib qo'yib yuborishadi degan o'y bilan bu haqda ommaga ham e'lon qilmagan edik. Haqiqatan ham ustozimizga nisbatan ilgari surilgan barcha shubha gumonlar o'z tasdig'ini topmadi. Biroq deportatsiya qilish to'g'risida qaror qabul qilindi. Ayni vaqtda Abdukarim Mirzayevni deportatsiya qilish to'g'risidagi qarorni bekor qilish va qo'yib yuborilishi bo'yicha tegishli choralar ko'rilyapti, deyiladi murojaatda. Shuningdek, murojaatda Abdukarim Mirzayev ishi bo'yicha turli mish-mish va asossiz xabarlarni tarqatayotganlarga ishonmaslik so'ralgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Abdukarim Mirzayev bilan bog'liq holatga aniqlik kiritish, uning qo'lga olinishida O'zbekiston tomonidan rasmiy so'rov bo'lgan yoki bo'lmaganini bilish uchun Bosh prokuratura va Tashqi ishlar vazirligi bilan bog'lanildi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinovning ma'lum qilishicha, O'zbekiston tomoni Mirzayevning qo'lga olinishi bo'yicha so'rovni bermagan. Mamlakatda unga nisbatan hech qanday jinoyat ishi ham ochilmagan. Tashqi ishlar vazirligi esa hozirda ishni o'rganayotganini va tez orada rasmiy bayonot bildirilishini ta'kidlagan. Ma'lumot uchun, Abdukarim Mirzayev jurnalist, kinorejissyor va bloger. U 2010-yilda Qirg'izistonda yuz bergan voqealarni yoritib bergan Dardga davo istab filmi bilan mashhur bo'lgan. U jurnalistik faoliyati davomida Poytaxt, Zamin radiolari, Yoshlar teleradio kanalida ishlagan.